الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد
بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين कुछ दिन हुए एक दीनी और तरबियती अमूर का एक जायजा इत्तेफाक से एक उहदेदार के साथ बातों बातों में मेरे सामने आया। उसके बाद फिर मैंने सारी रिपोर्टिंग हुई उनसे। इसको देखकर मुझे bir necha kun ilgari jamoaning bir mas'ul kishisi bilan gaplashayotganimda tasodifan tarbiyaga aloqador ishlardan xabar topdim. So'ng u kishidan yozma ravishda hisobot ham talab qildim. Hisobotni o'qigach unda bayon qilinishi kerak bo'lgan ba'zi muhim ishlar borligi hayolimga keldi. इसी तरह दुनिया की दूसरी जमातों के लिए भी अहम है। Chunki jamoa a'zolaridan bu ishlarning sharhiga muhtoj toifa bor. Shuningdek, shunday ishlar borki, ular haqida ma'lumotga ega bo'lishga mas'ullarning ham ehtiyojlari bor. Bu ishlar bu yerdagi jamoa uchun ahamiyatga ega bo'lganidek, dunyodagi boshqa jamoalar uchun ham muhimdir. O'sib kelayotgan avlod hamda faol bo'lmagan yoki jamoa ishlariga o'z hissalarini yetarlicha qo'shmaydigan jamoaning boshqa a'zolari bu ishlardan xabardor bo'lishlari kerak. Bilamizki, odatda bu ishlar batafsil sharh ila bayon qilinmaydi, chunki jamoaning da'vatchilari va mas'ullari ularni yetarlicha tushuntirib bermaydilar. Shuning uchun ba'zilarda, xususan yoshlarda savollar tug'iladi. Lekin ular jamoaning boshqa a'zolari yoki qarindoshlari va otalari bu savollardan jahli chiqadi yoxud otalari noqulay vaziyatga tushadilar degan gumon bilan ulardan so'ramaydilar. Holbuki jamoa a'zolari hamda da'vatchi va mas'ullar orasidagi aloqaning namunaviy bo'lishi kerak. Toki bo'linma tashkilotlar Xudomul Ahmadiya, Lajna Imoilloh va hokazolarning a'zolari o'z ma'lumotlarini oshirishi va shuningdek agar yashirib yurgan shubhalari bo'lsa ularni ketkazish uchun yozishlari mumkin. Ularning savollariga javob beraman. Nima bo'lsa ham ba'zi mas'ullarning o'z vazifalari va amal doiralarini batafsil bilmasliklari sababli o'z vazifalarini yetarlicha bajara olmayotganlari menga ma'lum bo'ldi. Bayon qilib beradigan
ishlardan ba'zilari e'tiqodga aloqasi bor. का वो अदा नहीं करते जो बातें मैं बयान करने लगा Biz nega muayyan e'tiqodda bo'lishimiz kerakligini bilishimiz kerak. और उसके बारे में इल्म से ताल्लुक रखता है Shuningdek, bizdan amal qilinishi talab qilinadigan yoki e'tiborimiz qaratiladigan ba'zi ishlar ortidagi hikmat nima? जो हमें करने के लिए कहा जाता है जिनकी तरफ तवज्जो दिलाई जाती है उनके बारे में भी इल्म हो Nega har bir Ahmadiyga o'sha ishlarni bajarish vojib? क्यों ये एक अहमदी मुसलमान के लिए जरूरी है Masalan, shular jumlasidan mol dunyodan qurbon qilishni olaylik. इस बारे में लोग तफसील Odamlar bu ishlarning tafsilotlarini bilishni xohlaydilar. Shu kabi boshqaruvchi mas'ullarning vazifalariga aloqador ishlarda ham ularni ado qilish uslublari nimadan iboratligi va salohiyat doiralarini bilishlari kerak. बहरहाल मुख्तसरन Bugun o'sha ishlardan ikkitasini qisqacha bayon qilib beraman. Birinchi ish e'tiqodga taalluqli bo'lib, har bir Ahmadiy uni bilishi kerak. ताल्लुक रखती है Shubhasiz, bu ish vaqti bilan esga olinib turiladi. जरूरी है Lekin bu jamoa a'zolarining o'zlarini tarbiyalash uchun zarur ekanligini nazarda tutib, इस बात को unga रखते हुए नहीं keraklicha diqqat e'tibor qilinmaydi. तरबियत की जरूरत है Ahmadiylar oilasida tug'ilgan Ahmadiylar Masihi Mavud alayhissalomning yuborilishlaridan maqsad nima ekanligi है va u kishiga nega iymon keltirish vojibligini biladilar deb gumon qilinadi. बेशक की Bilamizki, yangi bay'at qiluvchilar bu ishlarni yaxshi biladilar. Chunki ular chuqur o'rganish va izlanishdan so'ng bay'at qiladilar. तहकीक करके आते हैं Ammo jamoadagi faol bo'lmagan hamda uning kengashlari va majlislarda hozir bo'lmaydiganlarga kelsak, shunday kishilar juda kam sonli bo'lsalarda har bir davlatda mavjud. Ularga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Xudomul Ahmadiya va Lajna Imolloh kabi bo'linma tashkilotlar shu maqsadda dasturlar tuzmoqlari और va इसके लिए खुदा ularga amal qilmoqlari kerak. और लजना माइला की तंजीमों को भी अपने Jamoat tizimi ham ana o'shanday a'zolarni tuzatib bo'lmaydi degan gumon bilan jamoadan haydash o'rniga ularni o'zlariga yaqin tutmoqlari kerak. धुतकारने के बजाय या ये कहने के बजाय कि Ammo इस्लाह नहीं हो सकती jamoada qolishni xohlamasliklarini ochiqchasiga aytadiganlar bundan mustasno. उनके जो खुलकर कह देते हैं कि मेरा Jamoa umumiy tizimi bo'linma tashkilotlarga लेकिन o'shanday kishilar haqida ma'lumotlar tayyorlasinlar. बात भी जो Yana जमात का shu ham kuzatiladiki, ba'zi yoshlar निजाम jamoa bilan aloqada qolishni inkor qilishlariga sabab इन लोगों की yoshi katta ba'zi mas'ullar tomonidan ularga qo'pol muomala qilinganligidir. लोग ऐसे जवाब दे देते हैं Lekin bo'linma tashkilotlar ular bilan tabiatlarida muvofiq bo'lgan o'zlari tengli orqali ularni isloh qilishi mumkin. जो दे सकती हैं Qayerdaki ana shu uslub bilan amal qilingan bo'lsa, Allohning fazli ila natijalar doimo yaxshi bo'lgan. कामयाबी भी हुई है Jamoada shunday ba'zi mas'ullar borki, masalan tarbiya kotiblari, बात से क्रिया नहीं tarbiyaviy dasturlar tuzishda yuqorida zikr qilingan uslubga rioya qilib, तबीयत के लिए Allohning fazli ila ऐसे लोगों yaxshi natijalarga के सामने erishdilar. प्रोग्राम बनाए और इसका अच्छा और बड़ा खतरखा असर हुआ Har holda jamoaning har bir a'zosini zoyi bo'lishdan qutqarish uchun bor kuchimizni sarflashga harakat qilishimiz kerak. कि हमने हत्तुल वसा Bu jamoadagi har bir mas'ul va har bir da'vatchi va barcha darajadagi har bir bo'linma tashkilotlarining vazifasi. और हर सतह पर Ushbu muqaddimadan so'ng जिम्मेदारी है zikrini qilmoqchi bo'lganim birinchi ish shuki, Masihi Mavud alayhissalomning yuborishlaridan maqsad nima करना चाहता हूँ va nega u kishiga iymon keltirish kerakligini har bir Ahmadiy bilmog'i kerak. कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की बेइज्जत की गरज क्या है Buni Masihi Mavud alayhissalomning o'z so'zlari bilan bayon qilib berishni munosib ko'raman. इसके लिए U kishi deydilar: मैंने यही मुनासिब समझा कि हज़रत Batahqiq, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'tib ketgan buyukliklarini qaror toptirish कि मुझे va Qur'on haqiqatlarini dunyoga ko'rsatish uchun yuborildim. वसल्लम की Bu ish avjiga chiqqan bo'lsa-da, ko'zlari boylangan kimsalar uni ko'ra olmayaptilar.
Holbuki hozirda bu jamoaning ishi quyosh kabi oshkor bo'ldi. Jamoaning oyat alomatlari va mo'jizalariga guvohlar jamlansa, yer yuzidagi hech bir podshohning lashkarlari soni ularning soniga teng kelmagan bo'lardi. Bu jamoaning sodiqligi jihatlari shu darajada ko'pki, uni bayon qilib berish oson emas. Chunki islom qattiq xo'rlangan bir paytda Alloh taolo u xo'rlanish muqobilida ushbu jamoaning buyukligini ko'rsatdi. Bu ish Masih Mavud alayhissalomning hayotliklari bilangina cheklanib qolmaydi, balki haqiqat shuki, Masih Mavud alayhissalom o'z kitoblari va aytgan gaplari orqali Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning buyuklik darajalari hamda Qur'onning haqligini bayon qilib bergan bu uslub hozirgi kunga qadar Nabiy sallallohu alayhi vasallamning buyukliklari va islomning haqligini dushmanlarga isbot qilishda davom etmoqda. Bir emas, ko'p marotaba aytib o'tgandimki, har safar musulmon bo'lmaganlarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning haqiqiy siyratlaridan turli jihatlarni bayon qilib berganimda, ular agar u kishi sallallohu alayhi vasallamning siyrati va islom ta'limi shu bo'lsa, bizlar xato tushungan ekanmiz deyishga majbur bo'lardilar. Xutbalarimdan birida Daniya ro'znomasida va so'ng o'z ro'znomasida ham Nabiy sallallohu alayhi vasallamga ozor yetkazuvchi suratlarni nashr qilgan kanadalik islom muxoliflaridan birini misol keltirgandim. Lekin mening o'sha yerdagi safarim paytida qilgan xitobimni eshitgach va islomning go'zal ta'limini bilgach, o'z ro'znomasida ishning haqiqatini faqatgina jamoa imomining xutbasini eshitgach bilganini yozishga majbur bo'lib, o'zining xatoga yo'l qo'yganini tan oldi. O'tgan juma o'qigan xutbamda amerikalik bir katta siyosiy arbobning o'z radio stansiyasida juma xususida juda yomon bir dastur tarqatganini va bu radio kanalni eshituvchilar soni 100 minglab ekanligini, so'ng Ahmadiy yigitlardan biri Qur'oni Karim asosida jumaning ahamiyati va haqiqatini tushuntirib bergan go'zal bir maqola yozganini aytib o'tgandim. कुरान करीम की रूह से क्या हमारे एक अहमदी नौजवान ने अपना आर्टिकल लिखा, वेबसाइट पर दिया, फिर इस शख्स को लिखा गया. Bu maqola jamoaning saytiga qo'yildi. So'ng o'sha Ahmadiy yigit o'sha shaxsga uning katta siyosiy arbob ekanligi hamda katta obro' va ta'sirga ega ekanligini bilgani holda xat yozib, siz aytgan gap to'g'ri emas. Shuning uchun stansiyangizda o'z mavqifimizni bayon qilish uchun fursat berishingizni so'raymiz dedi. E'tiborga loyiq narsa shuki, u shaxs oliyjanobligi tufayli bizga o'z mavqifimizni bayon qilishga vaqt berdi. Bas yigitlarimizdan biri shu radio kanalda Juma va Qur'oni Karimning buyukligi haqida gapirib berdi. Bu ajoyib bir suhbat bo'ldiki, hatto u kishi o'z xatosini tan oldi. Bu dasturni millionlab kishilar eshitdi. Barcha odamlar hozirda haqiqiy islomni Ahmadiyya islomiy jamoasi vositasida bilayotganligini e'tirof qilmoqdalar. Bu haqiqatlarni Masih Mavud alayhissalom bayon qilib bergan edilar. Chunki Alloh taolo u kishini shu vazifa uchun yuborgan. Hazrat sallallohu alayhi vasallam ka maqam dunyo par roshn kare. Qur'oni Karim ki haqiqat ko, ta'lim ko, haqiqat ko oshkor kare. Demoqchimanki, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning martabalari, Qur'oni Karimning haqligi va islom ta'limotlarining pokligini ochib berish uchun yuborgan. Bas u kishining yordamida bugungi kunda dunyoda islom va Qur'onning hamda Nabiy sallallohu alayhi vasallamning buyukliklari yangitdan tiklanmoqda. Shuning uchun bizda loqaydlikka undovchi bir muammo yo'q. Yigitlarimiz g'ayratlarini oshirsinlar. Qayerda bo'lmasin, yigitlarimiz faol bo'lsalar, albatta Allohning fazli ila dushmanlarimizning og'zini yopadilar. So'ng har birimiz Masih Mavud alayhissalomga nega iymon keltirmoq vojib ekanligini bilmog'imiz kerak.
13-14 yoshli o'smirlar shu savolni otalariga berganlarida ular to'g'ri javob bermaydilar. Mana men o'sha savolga Masihi Mavud alayhissalomning o'z so'zlari bilan javob beraman. U kishining so'zlari uzun bo'lib, jamoadagi bo'linma tashkilotlari bolalarga sharhlab berish uchun uni taqsimlashlari mumkin. Shuningdek, u kishining boshqa gaplaridan ham foydalanishlari mumkin. Ba'zi mullalar Masihi Mavud alayhissalomdan so'radilar: bizlar namoz o'qiymiz va ro'za tutamiz hamda Qur'on va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga iymon keltiramiz. Shundan so'ng senga iymon keltirishimizga nima hojat bor? Shunda alayhissalom dedilar: boqinglar, kimki Allohga, uning payg'ambariga va kitobiga iymon da'vo qilsa-yu, Allohning namoz, ro'za, haj, zakot, taqvo va parhezkorlik kabi batafsil ahkomlarga amal qilmasa hamda nafsini poklashga, yomonlikni tark qilib yaxshilikni qilishga yordam beradigan ta'limotlardan yuz o'girsa, musulmon deb nomlanishga mustahiq bo'lmaydi va iymon bilan sifatlanishi ham mumkin emas. Xuddi shu kabi Masihi Mavud alayhissalomni tasdiqlamagan yoki unga ehtiyoj borligini ko'rmagan shaxs ham islomdan, haqiqatdan, payg'ambarlik hamda risola g'oyasidan johildir. Bunday shaxs ham Allohga va uning payg'ambariga itoat qiluvchi sodiq musulmon deb atalishiga mustahiq emasdir. Bunga sabab shuki, Alloh taolo Qur'oni Karimdagi ahkomlarni o'z payg'ambari sallallohu alayhi vasallam vositasida nozil qilgani kabi, shuningdek, o'z payg'ambari sallallohu alayhi vasallam orqali oxir zamonda oxirgi xalifasini ham yuborishi haqida bashorat bergan. Shuni tasdiq qilmaydiganlarni fosiq deb atadi. Bu xususda kelgan Qur'on va hadis kalimalari orasida farq bor. Ammo hadis kalimalari Qur'oniy bashoratning tafsilidir. Bor gap shuki, Qur'oni Karim o'sha va'da qilingan shaxsni xalifa lafzi bilan atadi. Hadisga kelsak, shu oxirgi xalifani Masihi Mavud deb atadi. Xo'sh, Qur'oni Karim ulug'lab, uning yuborilishi to'g'risida va'da so'zini ishlatgan shunday shaxsga iymon keltirishga ehtiyoj borligini ko'rmagan kishi qanday qilib musulmon bo'lsin? Sen alayhissalom dedilar: batahqiq Alloh taolo xalifalar yuborish silsilasini qiyomat kunigacha davom ettirgan. Islomning buyukligi va xususiyatlaridan biri shuki, yangilovchilar har bir asrda islomni mustahkamlash hamda yangilash uchun yuborildilar va yuborilmoqdalar. Bilinglarki, Alloh taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni Muso alayhissalomga o'xshatgan. Shu o'rinda aytamanki, ba'zilar har bir asrda yangilovchilar yuborilish va'dasini noto'g'ri tushunadilar va modomiki har bir asrda yangilovchilar yuborilar ekan, unda bu asr yangilovchisi qani deb so'raydilar. Bilinglarki, hozirgi paytda xalifalar yangilovchidirlar. Ushbu mavzuni xutbalarning birida batafsil bayon qilib bergan edim. O'sha xutbadan ham foydalanishingiz mumkin. Masihi Mavud alayhissalom bu masalani juda ochiq bayon qilib berganlar. Bu ishlarning barchasi jamoa adabiyotlarida yozilgan. Masihi Mavud alayhissalom dedilar: Alloh taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni Muso alayhissalomga o'xshatgan. Bu kamo, ya'ni oyatda kelgan kabi so'zi ila sobitdir. Masih alayhissalom Muso alayhissalom shariatlaridagi oxirgi xalifa bo'lganlaridek o'z haqlarida men oxirgi g'ishtman deganlar. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ummatlarida ham xalifalar doimo u kishining shariatiga xizmat qilish va uni yangilash uchun kelganlar va qiyomatgacha yuborilib turadilar. Ammo ummatning oxirgi xalifasi Masihi Mavud deb ataldi. Chunki u kishi alayhissalom va Iso alayhissalom o'rtalarida
va ikkovining vazifalari o'rtasida o'xshashlik bor. U kishining nomlarini Alloh taolo shunchaki bir aytib o'tgani yo'q, balki u kishining kelish alomatlarini barcha samoviy kitoblarda, shu jumladan Tavrot va Injilda ham batafsil zikr qildi. Hadisi sharif va Qur'oni Karimda ham u kishining zikrlari batafsil kelgan. Yahudiylar, Nasroniylar va musulmonlardan bo'lgan barcha ummatlar o'sha shaxsning kelishiga ittifoqdirlar va u kishini kutyaptilar. Shunday bo'lgach, ushbu va'da qilingan shaxsni inkor qiluvchi kishi qanday qilib musulmon hisoblanadi? So'ng u kishi shunday shaxski, Alloh taolo u uchun osmon va yerda oyat alomatlar ko'rsatdi. U kishini qo'llab-quvvatlash uchun vabo keldi. Shuningdek, bashoratda aytilgan tamomi vaqtda oy va quyosh tutildi. Osmon qo'llab-quvvatlash uchun oyat alomatlar ko'rsatadigan va yer esa bu vaqt uning vaqti deydigan shaxs oddiy shaxs bo'lishi mumkinmi? Shunday shaxsga iymon keltirish va keltirmaslik barobar bo'ladimi? Va uni inkor qiladigan kimsalar mo'min hamda Allohga mahbub bo'la oladimi? Yo'q, undoq emas. Yana dedilar: bilinglarki, bu va'da qilingan shaxsning barcha alomatlari ro'yobga chiqib bo'lgan. Buzuqliklarning barcha turlari butun dunyoni iflos qilib bo'ldi. Ko'pgina ulamolar va avliyolar ushbu zamonni Masih Mavud kelish zamoni deb belgiladilar, ya'ni 14-asrni. Ko'pgina ulamolar va avliyolar ittifoq bo'lib berilgan ushbu guvohlikdan so'ng ham birovga biron narsadan shubha paydo bo'lsa, u kishi Qur'oni Karim ustida fikr yuritsin va Nur surasini diqqat bilan o'qisin. Bilinglarki, Iso alayhissalomdan so'ng 14 asr o'tib yuborilgani kabi, xuddi shuningdek Masih Mavud alayhissalom ham Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan so'ng 14 asr o'tgach yuborildi. Iso alayhissalom silsilalarida xalifalarning so'nggisi bo'lib kelganidek, bu yerda ham Masih alayhissalom deganlar: men bu 1000 yillikning xalifasiman. Bas, endi keluvchilarning barchasi menga tobe bo'ladi. Bas, ochiq suratda Qur'on va hadis bashoratlariga muvofiq kelishi va'da qilingan Masih janobimiz Mirzo G'ulom Ahmad Qodiyoniy alayhissalomdirlar. Kimki urdu tilini bilmasa, jamoaning ingliz va boshqa tillarda nashr qilingan adabiyotlarini o'qisin. Masih Mavud alayhissalomning yuborilish g'oyasi va u kishiga iymon keltirishning zarurati haqida Allohning fazli bilan juda ochiq ravishda bayon qilingan turli tillardagi adabiyotlar mavjud. Albatta, har birimizning o'z e'tiqodini mustahkamlashga va e'tiroz qiluvchilarga rad javobini berishga ehtiyoji bor. Har bir a'zoning e'tirozlarga rad javob berishga tayyorgarligiga qo'shimcha ravishda jamoat tizimi va bo'linma tashkilotlari har bir a'zoga Masih Mavud alayhissalomning yuborilish g'oyasi va u kishiga iymon keltirishning zaruratini ta'lim beradigan dasturlarni tayyorlamoqlari kerak. Bu aytilganlar e'tiqodga aloqador narsalar edi. Zikrini qilishni xohlaganim ikkinchi ish tarbiya va jamoa a'zolarining xilofat bilan aloqalaridir. Alloh taolo o'z fazli bilan MTA kanalini odamlarni xalifa bilan bog'laydigan kuchli vosita qilib berdi. So'ng Al-Islom nomli saytimiz ham bor. Shu o'rinda jamoaning har bir a'zosini, kichigi-yu kattasini hamda erkak-yu ayolini kanal va sayt bilan bog'lashga o'ta kuchli zarurat bor. Bas, jamoat tizimi va bo'linma tashkilotlar ularni ushbu ikki vositaga bog'lamoqlari kerak. Ko'p sonli muxlis va vafodorlar bu yerdagi masjidga kelib xutbani eshitishga katta kuch sarflaydilar. Shuningdek, MTA orqali uni dunyoning turli burchaklaridagi birodarlar ham eshitadilar. Ular uni faqat muntazam eshitibgina qolmay, balki ba'zilar menga yozadilarki, ularni 2 marta, balki 3 marta eshitadilar. Lekin xutbani eshitmaydigan oz sonli birodarlar ham bor. Britaniyaning o'zida xutbani eshitmaydiganlar bor. Shuningdek, ular kanalimizdagi boshqa dasturlarni ham ko'rmaydilar va jamoaning faoliyatlarida ham hozir bo'lmaydilar. Jamoaning
bu yerdagi bo'linmalaridan biridagi ba'zi kishilarning jamoamiz tashkilotlariga zid ravishda qilgan ishlari ularga ba'zi jazolar berishimga majbur qildi. या जिनका जमात में Ishni chuqurroq o'rganib chiqqanimizda ularning xutbani eshitmasliklari hamda jamoaning faoliyatlarida faol ishtirok qilmasliklari जमात के साथ ताल्लुक, va uning dasturlarida hozir bo'lmasliklarini bildik. इसलिए जब उनको Shu bilan birga Ahmadiyat ularning qonidadir. परेशान भी हो गए Shuning uchun और इंतहाई ularga jazo va cheklovlar tayinlangach, ular bezovtalanib menga आवाज मुझे मिले alam va tashvishga to'la तो उस वक्त maktublar yozdilar अगर वो दुनिया va का kechirim नहीं so'radilar. तो ये हालत न होती Ba'zilar menga uchrab yig'ladilar ham. जो दुनिया के कारोबारों की वजह से लापरवाह हो जाते हैं और जब उन्हें तवज्जो दिलाई जाती है Agar ular moddaparast va ahli dunyodan bo'lganlarida bunday qilmas edilar. बात भी करते हैं और आइंदा से जमात से अपने Ulardan shundaylari ham borki, dunyoviy ishlar ularni dindan हानि करवाना mashg'ul qilib qo'yadi. और निगरानी रख Lekin eslatilgan paytda nadomat ila tavba va istig'for qilib, मेन जमाती jamoa bilan bo'lgan aloqasini kuchaytirishga harakat qiladi. सबका काम Bas eslatish va nazorat qilish jamoa tizimidagi kotiblar va da'vatchilarning hamda barcha bo'linma tashkilotlaridagi mas'ullarning vazifasidir. दिलों में खिलाफत से ताल्लुक और वफा Shuning uchun jamoa a'zolarining har birida xilofat bilan bo'lgan aloqa paydo qilishga harakat qilinglar. तो मजीद निकल Ularning qalblarida xilofatga nisbatan avvaldan mavjud bo'lgan muhabbat va vafopligini yoqishga harakat qilinglar. के ये वफा का इजहार जब होता है जब Ishlarni ularga sharhlab bersangiz, ularning vafolari ko'proq jilolanib, इजहार होता है undagi g'uborlar ketadi तरबियत का va शोबा ko'zga ayon bo'ladi. वक्त से राब्ते की तलकीन करता रहे Ularning bu vafolari ularga jazo tayinlanganda esa yanada kuchliroq jilolanadi. Agarda उससे मजीद jamoamizning tarbiya sho'basi ularga xilofat bilan bevosita aloqa paydo qilishni muntazam ravishda nasihat qilib tursa इसकी तरफ मैं तवज्जो दिलाना hamda ularni mening xutbalarim va xitoblarimni eshitishga, kengashlar, majlislar va boshqa dasturlarni ko'rishga undasa, albatta bu ularning aloqalarini xilofat bilan kuchaytiradi va tarbiyaga aloqador bo'lgan के लोगों ko'pgina muammolarni yechadi inshaalloh. चंदा कोई टैक्स नहीं है Nazarlaringizni qaratmoqchi bo'lganim ikkinchi ish jamoaga xayriya to'lovlarini ado qilish zaruratidir. जगह हुक्म फरमाया Bilinglarki, अल्लाह ताला फरमाता है va bu men moliya mas'ullariga doimo aytaman. Odamlarga bu xayriya to'lovlari soliq emas, balki bu Qur'oni Karimda Alloh taolo takror buyurgan ularning vojibotlari ekanligini odamlar. इन तुक़रिज़ुल्लाह कर्ज़न हसन Bas imkoningiz boricha Allohdan qo'rqinglar va tinglanglar va itoat etinglar व यग़फ़िर लकुम va sarf qilinglar. Bu sizlar uchun yaxshiroq bo'ladi. बस अल्लाह का तक़वा अख्तियार करो जिससे तक तुम्हें तौफीक है और सुनो और इताअत करो और खर्च करो Va kimki o'z nafsining xavfsizligidan saqlansa, ana o'shalar najot topguvchilardir. होने वाले हैं Agar sizlar Allohga qarzi hasana bersangizlar, u sizlar uchun uni ko'paytiradi va sizlarni mag'firat qiladi. इन तुक़रिज़ुल्लाह कर्ज़न हसन Va Alloh juda ham qadrdon va muloyimdir. वो उसे तुम्हारे लिए बढ़ा देगा और तुम्हें बख्श देगा और अल्लाह बहुत कदरशनास और बुर्दबार Bu oyatlar har bir mo'minga Alloh yo'lida sarf qilmoq juda zarur ekanligini bayon qiladi. Faqat Allohning yo'lida infoq qiluvchilargina najotga erishadilar. Alloh taolo deydiki, फरमाया कि तुम्हारा खुदा uning yo'lida qilinadigan infoq unga qarz berishiga o'xshaydi. Va Alloh taolo shunday zotki, u bandaning qilgan qurbonligi evaziga uni ziyoda miqdorda qaytarib beradi. Menga birodarlar yozib yuboradigan ko'pgina voqealar borki, और ऐसे ular Allohning yo'lida infoq qilganlarini Alloh ziyoda miqdorda ularga qaytargan. और अल्लाह ताला ने Bunga o'xshash voqealarni sizlarga turli munosabatlarda o'qib bergan edi. वाक़यात भी Alloh बयान कर चुका हूँ albatta boydir va bizlarning mollarimizga muhtoj emas. Bu bilan faqat bizlarni poklashni
va unga taqvo qilish yo'lini izlashdagi muhabbatimiz darajasini bizga bildirishni, shuningdek uning yo'lida qimmat va aziz narsalarni sarflash davomimizning qanchalik to'g'riligini bo'lishini xohlaydi. Alloh taolo deydiki, uning yo'lida hamda uning dinini tarqatish va kuchaytirish yo'lida sarflanglar. Shuning uchun har bir ahmadiy xayriya to'lovlari ortidagi hikmatni bilishi kerak. Agar moliya kotibi yoki jamoa raisini rozi qilish uchun yoxud ularning takroriy savollardan xalos bo'lish uchun to'lasa, uning sarflashidan bir foyda yo'q. Bunday holda hech narsa sarflanmasligi afzaldir. Yoki musobaqalashib va xo'ja ko'rsin uchun sarflasa, undan ham foyda yo'q. Allohning rizoligidan boshqa har qanday maqsad Allohning huzurida qabul bo'lmaydi. Alloh taolo sizlarni uning yo'lida infoq qilishga muvaffaq qilganda, sizlar bu bilan Allohga va jamoaga yaxshilik qilganingizni emas, balki sizlarga Alloh yaxshilik qilganini nazarda tutgan holda xayriyalarni to'lamoqingiz kerak. Bas har bir infoq qilguvchi Allohning fazli karamiga ega bo'lish uchun uning yo'lida sarflasin. Rabboniy jamoa uchun moliyaviy qurbonliklar juda muhimdir. Shuning uchun jamoaning dunyodagi barcha bo'limlariga aytdimki, yangi bay'at qiluvchilar va bolalarni vaqfi jadid va tahriki jadid xayriyalariga ramziy bir to'lov bilan bo'lsa ham ishtirok qildirishga harakat qilsinlar. Hatto bir choy chaqa miqdorida bo'lsa ham, toki xayriya qilishga odatlansinlar va Allohning fazli karamiga erishsinlar. Xayriyalarning ahamiyati to'g'risida Masih Maud alayhissalom dedilar: inson bu dunyoda molni juda yaxshi ko'radi. Shuning uchun ham tush ta'biri ilmida deyiladiki, kimki jigarini chiqarib boshqasiga bersa, uning ta'biri o'sha odamga mol beradi. Shu sababli Alloh taolo e'lon qildiki, infoq qilish haqiqiy taqvo va sodiq iymonga ega bo'lish uchun zarurdir. Alloh taolo dedi: o'zlaringiz yaxshi ko'rgan narsalardan sarflamaguncha hech qachon ezgulikka erisha olmaysizlar. Ya'ni, to o'zlaringiz ko'p yaxshi ko'radigan mol dunyoyingizdan sarflamaguncha haqiqiy ezgulikka erisha olmaysizlar. Bunga sabab Allohning bandalariga shafqat va yaxshilik qilish juda ko'p holatlarda ularga mol sarflash bilan bog'liq. Allohning bandalariga shafqat va yaxshilik qilish iymonning yarmidir. Busiz komil va mustahkam iymon bo'la olishi mumkin emas. Modomiki inson boshqani o'zidan ustun qo'ymas ekan, qanday qilib unga foydasi tega oladi? Yo'q, albatta boshqani o'zidan ustun qo'ymoq, boshqalarga foyda yetkazish va ularga shafqat qilish uchun zarurdir. Allohning o'zlarining yaxshi ko'rgan narsalaridan sarflamaguncha hech qachon ezgulikka erisha olmaysizlar degan kalomi boshqani o'zidan ustun qo'ymoq va unga shafqat qilishni ta'lim beradi. Bas Allohning yo'lida mol dunyo sarflash kishining taqvosi va saodatini bildiruvchi me'yordir. Janob Abu Bakr roziyallohu anhu Allohning yo'lida barcha narsani vaqf, xayriya uchun ajratilgan mol qilishda shunday darajaga yetdilarki, kunlardan birida Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir ehtiyoj uchun mol sarflashga chaqirganlarida u kishi uydagi barcha narsani olib keldilar. Jamoadagi moliya mas'ullarining vazifasi jamoa a'zolarini shunday tarbiya qilsinlarki, toki har bir moliyaviy qurbonlik paytida ularning taqvo va iymonlari ziyoda bo'lsin. Da'vatchilarning ham vazifasi fursat topganlarida jamoa a'zolariga shu ishni nasihat qilsinlar. Buni ularga eslatib turishga juda katta ehtiyoj bor. Shuningdek, barcha darajadagi moliyaviy mas'ullarning ham faol bo'lishlariga ehtiyoj bor. Ularning vazifasi har bir a'zo bilan bog'lanish bo'lib, bu ishlarni butunlay bo'linma tashkilotlari zimmasiga yuklab qo'ymasinlar. Yordam berib, o'z a'zolarini moliyaviy mas'ullar bilan hamkorlik qilishga va xayriyalarning mohiyatini idrok qilishga undashlari mumkin. Har holda xayriyalarning mohiyatini tushuntirish bo'linma tashkilotlarining vazifasidir. Lekin bu moliyaviy mas'ullarning mas'uliyatlarini bekor qilmaydi. Ularning biz bo'linma tashkilotlaridan hamkorlik qilishni talab qildik. Lekin ular bizga yordam bermadilar deyishlari kifoya qilmaydi. Bu ularning o'z mas'uliyatlaridir va uni bajarishlari shart.
कि जिम्मेदारी उनकी है और उन्हीं को har bir xonadon bilan bog'lanish moliyaviy mas'ullarning माल vazifalaridandir. का काम है। Hozirgi asrda telefon va boshqa aloqa vositalari muhayyo bo'lib, ular Yevropada nisbatan ko'proq mavjud. फोन है, दूसरे O'tgan zamonlarda esa Karachi va Lohor kabi shaharlardagi mas'ullar kun davomida ishlab, ishdan so'ng kechgacha xayriyalarni to'plash uchun shahar kezib, uylarga tashrif buyurardilar. घरों में फिरते थे। Bir joydan ikkinchisiga borishda velosipeddan foydalanar edilar. Jamoa a'zolarining e'tiborlarini xayriyalarni to'plashga qaratardilar va shu yo'lda ularga nasihat qilardilar. यहाँ तो बहुत सारी Ammo hozirda ko'p yengilliklar mavjud bo'lishiga qaramay, ular ishlamaydilar. Menga bu yerdagi mas'ullarga qarshi ularning shaxsiy xayriyalari talab qilingan darajada emasligi haqida shikoyatlar yetib keldi. चंदे मयारी नहीं होंगे दूसरे Bu holda boshqalarga qanday qilib nasihat qila olishlari mumkin? Bu ish lutf va muloyimlikni talab qiladi. Jamoa a'zolariga moliyaviy qurbonlik qilishning ahamiyatini tushuntiringlar. माली कुर्बानी की अहमियत वाले Ba'zi kishilar dag'allik ko'rsatadilar. Agar ularning ba'zilari bir marta rad qilsalar, uning oldiga ikkinchi, uchinchi va to'rtinchi marta boringlar. Bunda yuzingizda hech bir tundlik bo'lmasin. धूम नहीं होना चाहिए कि शायद Birortangizning xayoliga jamoat tizimi uning xayriyalariga bog'liq va shuning uchun moliya kotibi uni takror ziyorat qiladi degan o'y fikr kelmasin. Yo'q. Alloh taolo Masih Maud alayhissalomga u kishining moliyaviy tanglikka uchramasliklari va ishlar aytilgandek ketishini va'da qilgan inshaalloh. U kishi jamoa mollarini faqat o'z o'rnida va to'g'ri shaklda sarflamasligidan qo'rqardilar. Shuning uchun jamoat tizimi sarflashni imkon yetguncha to'g'ri shaklda ado qilinishiga ahamiyat berib kuch sarflaydilar. Agar infoq qilishda birovdan layoqatsizlik ko'rinsa, unga nisbatan ogohlantirish ham beriladi. Shu sababli jamoada hisob-kitoblarni tekshirish tizimi ham mavjud. Shuningdek, hisobotlarni diqqat bilan tekshirish ham jamoa boshlig'ining vazifalaridan hisoblanadi. Unga taqdim qilingan har bir chekni tasdiqlash shart emas. Bas hisob-kitoblarni tekshirish tizimi tekshiruvchining erkin va barcha salohiyatlarga ega bo'lishiga faollik ko'rsatsin. Sarf xarajatlar xususida aytmoqchi edimki, MTA kanalining xarajatlari juda katta bo'lib, ularni ta'minlash uchun xos shaklda xayriyalar ajratiladi. Lekin sarf xarajatlar juda ko'payib ketdi. Chunki MTA dasturlarini tarqatish uchun dunyoda 5 yoki 6 ta sun'iy yo'ldoshlar ishlaydi. Keyin o'sha xos xayriyalar kifoya qilmaydi. Shuning uchun MTAga jamoaning umumiy budjetidan ham sarflanadi. Shu fond ham sizlardan e'tibor talab qiladi. बाकी जो मजमूई बजट है जमात का उसमें से भी रकम खर्च की जाती है. Britaniyadagi jalsaning ikkinchi kunida qilgan xitobimga quloq tutsangizlar, har biringiz qanday qilib Alloh taoloning jamoa mollariga baraka berishini, qanday qilib jamoa ishlarining doirasi kengayishini, ishlar qanchalik ko'payib ketganini hamda har yili Alloh taolo jamoaning mollarini qanday va qanchaga ko'paytirishini bilib oladi. Allohning fazli karami ila bu sarf xarajatlarning barchasi jamoa a'zolarining qurbonliklari bilan amalga oshadi. Bularga qo'shimcha sizlarning e'tiborlaringizni ba'zi boshqaruv ishlariga qaratmoqchiman. Avval aytganimdek, zamon xalifasi juma xutbalari va boshqa munosabatlar bilan qiladigan xitoblarni eshitish va ular ustida fikr yuritish juda ham zarur. Jamoa a'zolarining e'tiborini shunga qaratmoq mas'ullarning vazifasi bo'lish bilan birga, shu vaqtning o'zida mas'ullarning o'zi ham shunga e'tiborlarni qaratmoqlari kerak. Masalan, jamoa boshlig'ining vazifalaridan shuki, xutbalarda biror ko'rsatma yoki tarbiyaviy bir masalaga ishora bo'lganda uni qayd qilib, jamoaning mahalliy bo'linmalariga yuborish kerak. So'ng muntazam ravishda bajarilish darajasini nazorat qilish kerak. Ba'zi boshliqlar ushbu ko'rsatmaga oldin amal qilgan bo'lishlari mumkin, lekin ushbu amal bo'yicha
hisobot jo'natish xususida Amerikadagi jamoa boshlig'i buni o'z hisobotida shunday zikr qiladi. Biror xutbada qaysi bir ko'rsatma yoki nasihat bersa, uni xos shaklda yozib, so'ng jamoaning bo'linmalariga amal qilish uchun yuboradi. Bas boshqa boshliqlar ham mana shu ko'rsatma bo'yicha ishlasinlar. Britaniya kichik davlat bo'lib, ushbu ko'rsatma bu yerda to'g'ri shaklda bajarilsa, jamoaning dunyodagi boshqa bo'linmalaridan yaxshiroq natijalarga erishishi mumkin. Bunga qo'shimcha ravishda mendan yoki markazdan sizlarga beriladigan ko'rsatmalarni ham tezda va boshqa bo'linmalarga yetkazmoqingiz kerak. इसके अलावा मरकज से या मेरी तरफ से मुख्तलिफ हदायत जो जाती हैं वो भी so'ng ishni davom ettirib uning bajarilish darajasini nazorat qilinglar. Shuningdek, davlatdagi jamoa boshlig'i mintaqalardagi boshliqlarni tayinlab, ular ishlamoqdalar deb o'zlari o'tirib olib, barcha mas'uliyatni ularga yuklab qo'ymasinlar. Gacha kuzatib kelganim, bu hol markaz va jamoaning bo'linmalari orasida uzoqlikka olib keladi va jamoa bo'linmalari a'zolarida markazga yeta olmaslik tuyg'usini paydo qiladi. Ya'ni muayyan davlatdagi jamoa markazga. Shu o'rinda ana shu tuyg'uni ketkazishga ehtiyoj bor. Shuning uchun bu yerdagi va boshqa davlatlardagi jamoa boshliqlari shunga e'tibor berishlari kerak. Jamoaning bo'linma boshliqlari bilan bir yilda kamida 2 majlis qurishlari va peshqadamlik suratini tekshirishlari kerak. Ogohlantiruvga qaramay, yaxshi ishlamaydigan boshliqlar haqida menga hisobot jo'natsinlar. Shuningdek, davlatdagi jamoa boshlig'i bir yilda 2 martaga qodir bo'lmasa, kamida 1 marta moliyaviy, tarbiyaviy, da'vatchi mas'ullar bilan majlis qurmoqlari kerak. Toki ishlarni ko'rib chiqsinlar. Chunki o'sha mas'ullar faollashtirilsalar, boshqa bo'lim va sho'balardagi ko'pgina muammolar o'z-o'zidan yechiladi. Bugundan e'tiboran har bir davlatdagi jamoa boshlig'i jamoaning barcha bo'linmalariga yetishmoq bilan jamoa tizimini faollashtirish uchun reja tayyorlasin. Bu ish Britaniya va boshqa kichik davlatlarda qiyin emas. Ular markazdagi yoki istagan mintaqadagi yig'ilishga kelishlari mumkin, ammo Amerika, Kanada va boshqa katta davlatlarda jamoa boshlig'i barcha darajalarda jamoa a'zolari bilan aloqa bog'lab, ularni faollashtirish uchun reja tuzishlari kerak. Shu o'rinda oldin ham takror aytilgan juda muhim ish borki, u ham bo'lsa jamoa a'zolari bilan lutf va muloyimlik bilan muomala qilmoqingizdir. Britaniya jamoasining shuro majlisida qilgan kichik xitobim barcha mas'ul shaxslarga yetib borishi kerak. Bas, topshir vakolati uni har joydagi barcha mas'ullarga yetkazishga e'tibor qilsin. Boshqaruv ishlariga qo'shimcha qilib, shuni ham aytmoqchimanki, har bir mas'ul shaxs o'z idorasining qoidalarini o'qisin. Har bir idora boshlig'i o'z vazifalari va salohiyatlarini bilishi shart. Yana davlatlardagi jamoa boshliqlariga ko'rsatma shuki, mintaqa boshlig'iga yuklaydigan ishlar va salohiyatlar to'g'risida markazga ham xabar bersinlar. Mening bilishimcha, biror davlatda bu narsa qilinmaydi. Chunki men biror boshliqdan uning birovni muayyan mintaqaga boshliq qilib tayinlagani va uning salohiyatlari to'g'risida umuman bir xat olganim yo'q. Anjuman qoidalaridan 177-qoida juda ochiqdir. Shu qoidani bajarishga ehtiyoj bor. Boshliqlarga ko'rsatma shuki, qoidalar kitobidan 215-raqamdan 220-raqamgacha o'qisinlar va doimo ularni e'tiborga olsinlar. Va xususan biror muayyan masalada qaror chiqarish paytida ularga amal qilsinlar. Shu xususda da'vatchilarga ham eslatib o'tmoqchimanki, o'z mas'ullarini ado qilsinlar. Ularning mas'ullaridan biri esa jamoa a'zolariga
Qur'oni Karimni ta'lim berish. जब किसी मामला में फैसला करना हो इसी ताल्लुक में Agar लगीन safarga chiqsalar, करवाना चाहता हूँ bolalarga va Qur'oni Karimni o'qishni bilmaydigan kattalarga ham ta'lim beradigan ustozlarni tayyorlashlari kerak. पढ़ाने का इंतजाम करें Qur'oni Karimning ta'limi uchun bo'lgan bu davralar to'xtamasligi kerak. Bu dastur haftada 1 yo 2 marta bo'lishi kifoya qilmaydi. को और Balki har kuni shom yoki xufton namozidan keyin bo'lishi kerak. और ये क्लासें बाकायदगी Da'vatchilar o'z markazlarida bo'lganda Qur'oni Karimni shaxsan o'zlari o'rgatsinlar. या ईशा के वक्त जब भी वक्त Menga bolalarimizga Qur'oni Karimni o'rgatish uchun hech kim yo'q. Shu sababli bizlar ba'zida ularni Ahmadiy bo'lmaganlarga yuborishga majbur bo'lamiz degan ko'plab shikoyatlar tushadi. Shuningdek, o'qish asoslarini o'rganishga muhtoj kishilar bor. Ularga o'qishni o'rgatsinlar. Shu tarzda bolalar masjid va markaz bilan bog'lanadilar. Bu esa tarbiya sohasida ularga juda foyda beradi. पढ़ाएं इस तरह भी Qur'oni Karimni ta'lim berish foydasiga kelsak, u aniq. मस्जिद से अटैच करेंगे Da'vatchilar shuni ham esda tutsinlarki, ular odatda 3 yoki 4 yildan so'ng o'zgartiriladilar. Agar ehtiyoj tug'ilsa, o'sha davlatning o'zida undan ham ilgari almashtiriladi. Bizga yetib keldiki, ba'zi davlatlarda shu kabi vaziyatda qattiq xavotirlanish paydo bo'lgan. Ularga aytamanki, bu o'zgarishlar तबादला होता है xursandchilik bilan qabul qilinishi kerak. Bilishimcha, Allohning fazli ila Britaniya da'vatchilarida bu hol mavjud emas. अगर इस तरह की Yana shuni ham esda tutinglarki, मुल्कों से मैं ये शिकायत agar biror boshliq yoki mas'ul shaxsning e'tiborini muayyan bir ishga qaratishga ehtiyoj bo'lsa, shu ishni qilinglar. Masalan, अल्लाह के फजल से यहाँ यूके के मुल्क jamoa rusumlariga ochiqchasiga zid keladigan masala bo'lsa yoki unda shar'iy monelik bo'lsa, shunga uning e'tiborini odob va ehtirom bilan qaratinglar. ऐसा मामला है जो जमाती रवायत के खिलाफ है ये Agar जिसमें शरीर होकर ijobat qilmasa va shuningdek jamoat zarar ko'rsa के साथ तवज्जो दिलाएं yoki shar'iy hukmga xilof bo'lsa, menga xabar beringlar. हो रहा हो या शरई हुक्म टूट रहा हो तो फिर मुझे इत्तला कर दें किसी किस्म की आपस में बहस और एक जिदबाजी नहीं शुरू हो जानी चाहिए Oralaringizda har qanday janjal va sarkashlik bo'lmasligi kerak. ये Chunki जमात को तफरीका डालने का मुझे बनती है बेशक मैंने एक दफा कहा chunki bu hol jamoaning tarqoq bo'lishiga olib keladi. To'g'ri, bir marta उसके लिए men da'vatchilar इस diniy ishlariga boshliqlarning e'tiborini qaratishlari mumkin deb aytgandim, lekin bu ish shu qoidaga amal qilish va axloq bilan sifatlanishni talab qiladi, toki ishlarni chiroyli suratda jamoa tizimiga zarar keltirmagan holda ado qilsinlar. Alloh taolo barchamizni haqiqiy ahmadiylardan bo'lishga va mas'uliyatlarimizni aytilgandek ado qilishimizga muvaffaq qilsin. हकीकी अहमदी बनने और अपनी जिम्मेदारियां निभाने की तौफीक अता फरमाए Juma namozidan so'ng Kanada jamoasining tashqi ishlar kotibi Osifxonning zavjalari bo'lmish Aziza Toniyaxonga g'oyibona janoza namozi o'qildi. Bu kishi 2013-yili 6-avgust kuni 38 yoshida vafot qildi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. 38 साल की उम्र में Mutawaffo asli livanlik bo'lib, Kanadada yashardi va 1998-yilda bayat qilgan edi. थी Allohga da'vat qilishda faol va da'vatni tarqatishga juda ishtiyoqmand edi. Kanadadagi Lajnai Ma'alloh markaziy qo'mitasida da'vat kotibi edi. Bundan tashqari markaziy va mahalliy darajada turli sohalarda jamoaga xizmat qilishga muvaffaq bo'ldi. Kanadada MTA guruhining doimiy a'zosi edi. Ommaviy axborot vositalari orqali Ahmadiyya islomiy jamoasining haqiqiy islom risolasini tarqatishda faol edi. Shu maqsadda Kanada va Amerikadagi uzoq yurtlarga safar qildi. Har bir yig'ilishda islom mavqifini juda ajoyib va ta'sirchan uslubda taqdim qilar edi.
o'zi o'qituvchi edi va oxirgi paytda madrasa direktorining noibi mansabiga ko'tarildi. Doimo o'quvchilarda insoniy qadriyatlar paydo qilishga harakat qilardi. O'qituvchi sifatida bir necha nishonlarga ega bo'ldi. Xilofat bilan aloqasi muhabbat va vafo asosida bo'lib, barcha dasturlarda ishtirok qilardi. Shuningdek, hijobni mahkam tutgan va xalqqa xizmat qilish tuyg'usi bilan sifatlangan edi. Vafotidan keyin o'z a'zolarini xayriya qilgan edi. Kambag'allarga yordam berardi. Namunali xotin va ona edi. Balki barcha qarindoshlariga e'tibor qilardi. Pokistonlikka turmushga chiqib, Pokiston odatlariga g'ayrioddiy shaklda moslashgan edi. Muxlisa ayollardan bo'lib, islomiy qadriyatlarni muhofaza qilardi. Allohning fazli bilan vasiyat tizimiga ham a'zo edi. Vaqf-i Naf tizimi xizmatiga topshirgan 3 ta qiz qoldirdi. Tanishlari doirasida juda keng edi. Uning janozasiga viloyat bosh vaziri, parlament va shahar hokimligi a'zolari, shuningdek, ko'p sonli maktab o'qituvchilari va o'quvchilari hamda Ahmadiy bo'lmagan tanishlari tashrif buyurdilar. Xalq ichida pokiza obro' va shuhratga erishgan edi. Uning maqtovini katta-yu kichik har bir kishidan eshitgan edi. Alloh uni mag'firat qilsin, qizlariga va eriga sabr toqat ato qilsin. अल्लाह ताला इनकी मग़फ़िरत फरमाए, दर्जात बुलंद फरमाए और इनकी बच्चियों को भी सब्र और हौसला अता फरमाए और ख़ामद को भी। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फ़िरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादल्लाहि रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाहा यअमुरु बिल-अद्लि वल-इहसानि व ईताइ ज़िल-क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य य'iज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदूहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।